Yana bir sehrgar bilan xayrlashamiz. Modrich. Uning nomini eshitganda birinchi bo'lib xayolingizga nima keladi? Masalan, Zidandan o'sha mashhur fint, Iniestadan ajoyib aylanib olish yoki finaldagi gol, Zlatandan allambalo gol. Uni nima deb eslaysiz? Modrich deganda birgina harakati emas, juda ko'p ajoyib o'yinlar xayolga keladi. Bu xuddi Google'dan bir narsani so'raganingizda juda ko'p informatsiya chiqaradigandek gap. O shunaqa miyani sun'iy intellektga aylantira oladigan futbolchi. Hatto undagi rang-baranglik Messi va Ronaldoda yo'qdek. Balkim shu sababli ham shu ikki dahoning eng yaxshi davrlarida u oltin to'pni olgandir. Oyoqning har qanday qismidan ajoyib uzatma qila oladigan inson. Bermud uchburchagidagi eng mehnatkash yigit desak ham adashmaymiz. U ketyapti. Real Madridda ilk mavsumida muxlislarni qanchalik o'z o'yini bilan xafa qilgan bo'lsa, hozirda shu darajadan yuqori mehrli ko'zlarga qarab Bernabeuni tark etmoqda. Bilasizmi, hatto uni ashaddiy Barselona muxlislari ham yoqtirishadi, hurmat qilishadi kamida. Shunday. Futbolga mehri bor har qanday odamning qalbidan joy ola bilgan futbolchi. O'z soch turmagiga qanchalik sadoqatli bo'lgani kabi, o'z klubi va futboliga shunchalik sadoqatli qoldi. U yana bir mavsum Real Madridda qolishni istagandir, lekin hozir ham ayni vaqtdek hisoblanadi. Klubning eng qiyin davrida maydonga tushib burilish yasay olardi, shu yoshida ham deb eslaydi endi hamma. Balkim shu gaplarimni Perez ham sezgan holatda shartnomani uzaytirmagandir. So'z oxirida bir iqtibos keltirib ketay. Maradona ikkinchi marta kelmaganidek, Modrich ham ikkinchi marta kelishi fizika qonuniga to'g'ri kelmaydi. Salomat bo'lasiz.